Bismillahirrohmanirrohim. Fe'llarning tiklanishi degan mavzuda edik. Ana shuni davom ettiramiz. Kataba yozdi degan. Al-madi o'tgan zamon, al-mudari' hozirgi kelasi zamon, al-amru buyruq fe'li. Al-mutakallim birinchi shaxs. Nahnu katabna biz yozdik. Mana nahnu katabna. Ya'ni katabaga nahnu kirgandan keyin nima bo'ldi? B-ni sukun qildi va na bo'ldi. Cho'zamiz. Nahnu katabna biz yozdik. Nahnu naktubu biz yozyapmiz. Al-mukhatabu ikkinchi shaxs. Antuma katabatuma siz ikkingiz yozdingiz. Erkak ayol bir xil. Antumada tuma katabaga qo'shilganda tuma holatda keladi, biz kulli bo'ladi. Keyingisi antuma taktubani siz ikkingiz yozyapsiz. Erkak ayol farqi yo'q. Uktuba siz ikkingiz yozinglar. Ikki erkak, ikki ayol farqi yo'q. Bu ikkinchi shaxs edi. Al-g'oyib uchinchi shaxs. Huma kataba katabada ba'ni cho'zamiz bo'ldi. U ikkisi yozdi bo'ladi. Katabata u ikkisi yozdi, bu ayol kishi bo'ladi. Kataba ikki erkak yozdi, katabata ikkita ayol yozdi degani. Humani bilamiz bir xil. Huma yaktubani erkakka nisbatan. U ikkisi yozyapti erkak. Huma taktubani bo'lsa, u ikkisi yozyapti ayol bo'ladi. Buni o'zi yodlab olsak bo'ldi. Kataba kataba katabu, katabat katabata katabna, katabta katabtuma katabtum, katabti katabtuma katabtunna. Keyin yaktubu yaktubani yaktubuna, taktubu taktubani yaktubna, taktubu taktubani taktubuna, taktubina taktubani taktubna, aktubu naktubu. Ana shu mozi, muzori, amr fe'lini o'zi jadvali bor, ma'nolari bilan sarf kitoblarida. Shuni bitta yodlab olamiz bo'ldi. Fi'lul amr buyruq fe'li. Xo'p, endi biz anta bo'lsa uktubi. Sen yozgin bo'ladi. Buyruqni qilamiz. Uktubi sen yoz, anta uktub sen yoz. Uktubi sen yoz, uktubi sen yoz bir ayol bo'ladi. Endi ikkita bo'lsa uktuba bo'ladi. Yuqorida o'tdi. Uktubu bo'lsa sizlar yozinglar ko'p erkaklar. B-ni zammasi bo'ladi, B-ni tepasi zamma, vov bo'ladi, keyin alif bo'ladi. Uktubu sizlar yozinglar ko'p erkaklar bo'ladi. Uktubana bo'lsa sizlar yozinglar ko'p ayollar bo'ladi. Buni bu jadvalda bermabdilar bugungi darsimizda. Xo'p. Al-fi'lul madi, madi fe'li. Darasa mana. Darasa, zahaba, sabara, safara deyilgan. Nahnu darasna biz dars qildik o'tgan zamonda. Nahnu zahabana biz bordik. Nahnu sabarna biz sabr qildik. Nahnu safarna biz safar qildik. Nahnu na holatiga kelar ekani, fe'lga qo'shilib kelganda. Nahnu na holatiga o'giriladi. Antuma darastuma bu inson. Siz ikkingiz dars qildingiz. Zahabatuma siz ikkingiz bordingiz. Sabartuma siz ikkingiz sabr qildingiz. Safartuma siz ikkingiz safar qildingiz. Huma darasa mana. U ikkisi dars qildi erkak. Darasa ta bo'lsa ikkita ayol dars qildi bo'ladi. Zahaba u ikkisi bordi erkak. Zahabata u ikkisi bordi ayol degani. Sabara sabr qildi ikkita erkak degani. Sabarata bo'lsa ikkita ayol sabr qildi degani. Safara ikkita erkak safar qildi. Safarata ikki ayol safar qilib ketdi degani. Xo'p. Demak bu inson, buni yaxshilab o'zlashtirib olamiz. Chunki kitoblarda tarjima qilayotganimizda bizga bu juda ham asqotadi. Xo'p. Ma'al fi'lil mudari'i. Hozir kelasi zamon fe'li bilan birga zamirlarni qo'shamiz. Qani? Yusafiru, yadrusu, yazhabu, yasbiru. Nahnu nadrusu. Biz dars qilyapmiz. Nahnu nazhabu. Ya'ni nahnuda nadrusuda nima bo'lar ekan? Darasi n keladi bo'ldi. Hana yo'q bo'ladi. Nahnu degan hana yo'q bo'ladi. Nasi o'tib qoladi, fe'lga bo'ldi. Biz degan ma'no bo'ladi. Biz dars qilyapmiz. Nadrusu. Nazhabu biz boryapmiz. Nasbiru biz safar qilyapmiz. Nusafiru biz safar qilyapmiz. Yusafiru bu yoqqa tushib qopti. Yusafiruni bu yoqqa qo'yamiz. Oxiriga. Bu kitobdagi jadvalda shunaqa bo'lib qopti. Xo'p, antuma siz ikkingiz. Daros tadrusani mana. Siz ikkingiz dars qilyapsiz. Erkak ayol farqi yo'q. Tazhabani siz ikkingiz boryapsiz. Erkak ayol farqi yo'q. Tasbirani siz ikkingiz sabr qilyapsiz.
Erkak ayol farqi yo'q. Ya'ni yoningizda ikkita erkak turadimi, ikkita ayol turadimi farqi yo'q. Shuni ishlatib ketaveramiz. Tusafirani. Siz ikkingiz safar qilyapsiz yoki qilasiz. Tusafironida rini tegi kasr tushib qoldi. Kitobda bu xato. Rini tepasida a bor. Tusafirani bo'ladi. Huma yadrusani. U ikkisi dars qilyapti. T bo'lsa ayol kishi bo'ladi. Y bo'lsa erkak kishi. Yadrusani. U ikkisi erkak dars qilyapti. Tadrusani. U ikkisi dars qilyapti. Yazhabani. U ikkisi erkak boryapti. Tazhabani. U ikkisi ayol boryapti. Yoki boradi. Yasbirani. U ikkisi sabr qilyapti. Tasbirani. Yeda erkak bo'lsa T'da ayol bo'ladi. Oxirdagi ani ikkilikka dalolat qiladi. Oxirdagi ani ikkilikka dalolat qiladi. Shunda tasbirani. U ikkisi sabr qilyapti. Ayol kishi. Yusafirani. U ikkisi safar qilyapti. Erkak bu. Ikkita erkak. Tusafirani. Ikkita ayol safar qilyapti yoki qiladi. Ma'a fi'lil amr. Buyruq fe'li bilan qanaqa ekan? Udrusa. Udrusada hamzani tepasida u bor. Chunki darosa yadrusu bo'lsa, darosada mozi fe'lida o'rtasida r harfi a muzoriga o'tgan yadrusu bo'lib nima bo'ldi? Zamma bo'ldi. Buyruq yasayotganimizda nima qilamiz? Zammali hamzani olib kelamiz. Muzorat harfi ye bor, yeni olib tashlaymizda udrus bo'ladi. Udrusa, udrus, udrusa, udrusu, udrusi, udrusa, udrusna bo'ladi. Shunda udrus bitta san dars qil bo'ladi erkak. Udrusa ikkingiz dars qilingiz, erkak ayol farqi yo'q. Udrusu bo'lsa bu yerda jadvalni bermaganlar. Men alohida aytayapman. Ko'pchilik dars qilinglar erkaklar bo'ladi. Udrusi bo'lsa sen bir ayol dars qil. Udrusa bir xil, ikkita ayol. Udrusna bo'lsa cho'zmaymiz. Udrusna ni alohida shakli bor-ku, oxirida keladigan shakl. Shuni yozib qo'yamiz. Sizlar ko'p ayollar dars qilinglar. Xo'p. O'zimizning jadvalga qaytamiz. Izhaba. Siz ikkingiz boringiz. Mana antuma, izhaba, antuma. Bu yerda izhaba buyruq fe'li kelganda antumani ko'rinishi alifga alishib qolganda izhaba bo'lgan. Ikkingiz boringiz. Erkak ayol farqi yo'q. Isbiro. Ikkingiz sabr qilingiz, erkak yoki ayol. Safiro bo'ladi bu yerda. Ikkingiz safar qilingiz, siz ikki erkak yoki ikki ayol. Farqi yo'q. Bugungi darsimiz shundan iborat. Shuni yaxshilab o'zlashtirib olamiz. Tadribotni o'zimiz yechamiz. Keyin menikiga qaraysizlar. Vallohu a'lamu bis-savob.